Menga 10 minutda o'sha 400 chiqazib bering, beraman pulingizni. Kechqurun soat 11 da dam olib Instagramda o'tirganimda bitta klient yozib qoldilar, menga srochniy 2 kishilik bento kerak, nalichkangizda bo'lsa chiqazib yuboring deb. Muomala bilan salom berib, atvet qaytardim ularga. Уже bizani ishlash soatimiz tugaganligini, dastavkalarimiz faqat 10 dan 10 gacha ishlashini aytdim. Menga o'sha 400 dan kerak, chiqazib yuboring, beraman pulini deb yozdilar. Shunaqa yomon jahlim chiqib ketdi shu joyiga. Kechqurunga hadabam zakaz olmayman, chunki babi charchagan bo'laman, zagotovka ishlari bo'ladi. Meni kunlik planimdan kelib chiqqan holatda zakazlar qabul qilinadi, yetkazib beriladi. Olasan o'sha 400 ni pulini degandek qilgan muomalasi meni qonimga qaynatib yubordi-da. Какой привет, такой ответ qilganda, 2 barobar qilib bermaysizmi o'sha pulni? Men bab sizga 4 chiqazib bermayman deb yozardim. U yog'iga keyin muomalasidan bosar-tusarini bilmay qolganini bilib olsanglar bo'lardi. Qilib beradiganing o'zi bitta kichkina bento bo'lsa, namuncha gap ko'paytirding deb yozardi. O'sha aytayotgan kichkina bentoyini qilishga aqling yetsa, o'zing qilib ol, nima menga yozibsan zakaz qilib dedim. U yog'iga javob berishga slovari yetmadi. Bo'ldi, dash talasha olmayman bilan deb bloklab qoldim. Bu narsani aytib berayotganim sababi, odamlarga qilinadigan muomala bilan ko'p narsa hal bo'lib ketib qolishi mumkin-da. Qilgan muomalangiz bilan bittada obro' ham ola olasiz, qilgan muomalangiz bilan bittada obro'yingizni ham yo'qota olasiz. Shunaqangi zo'r muomalali insonlar, klientlar bor, ularga shunaqa jonimni berib muomala qilaman. Zakazdan tashqari alohida muomalamga ham rahmat aytib ketishadi. Nima ham deymiz, hayotimizda bunaqangi bezbet odamlar juda ham ko'p. Siz bo'lsa meni yo'qotib qo'ymaslik uchun обязательно подписка bo'lib qo'ying.